Keyingi paytda Suriyadagi vaziyat qaltislashar ekan, Suriyada qolayotgan asli o'zbekistonlik ayollar va bolalar taqdiri nima kechadi va O'zbekiston hukumati bu borada nima qilish kerak degan savol kun tartibiga chiqdi. Demakki, biz bilamizki, shu paytgacha Suriya va Iroqdan bir necha marta, ya'ni kamida 2 marta O'zbekiston fuqarolari, asosan ayollar va bolalar O'zbekistonga qaytarildi. Va Suriyada qolayotgan fuqarolar masalasida ham O'zbekiston hokimiyati shu siyosatni izchillik bilan davom ettirish kerak. Bu yerda sanab o'tish mumkin bo'lgan 3 ta muhim nuqta bor men nazarimda. Birinchi nuqta bu inson huquqlari. O'zbekiston o'zining konstitutsiyasiga ko'ra va xalqaro kelishuvlarga ko'ra inson huquqlari borasida jiddiy majburiyat va mas'uliyatlar olgan. Lekin birinchi ma'muriyat davrida bu mas'uliyatlar inkor qilinib keldi. Mana hokimiyat almashgandan keyin yangi hokimiyat Mirziyoyev O'zbekistondagi inson huquqlariga jiddiygina salbiy bir baho berdi va bu borada o'zgarishlar qilishimiz kerak degan bir bayonotlar, ya'ni mana shunday mujda yo'llandi. Demakki, O'zbekiston inson huquqlaridan qadriyatlaridan kelib chiqib, avvalambor o'zining fuqarolarini qayerda bo'lishidan qat'iy nazar ularning haq-huquqlarini himoya qilishi, ularning muammolarini tan olishi, o'rganishi va ularni yechishi maqsadga muvofiq bo'lib qolaveradi. Biz yashayotgan davr globallashuv shundayki, bu muammolar o'z-o'zidan hal bo'lib ketmaydi va ma'lum bir muddatda ular yig'ilib, albatta davlatning global reputatsiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ikkinchi nuqta, ana aytib o'tganimdek, davlatning obro'yi, imiji, global reputatsiyasi. Demakki, O'zbekiston fuqarolari va davlatchiligi bilan bog'liq bo'lgan qanday muammolar bo'lsa, ular ma'lum bir muddatdan keyin davlatning oldiga qo'ygan maqsad va vazifalarga salbiy ta'sir ko'rsata boshlaydi. Jumladan, investitsiyalar, jumladan O'zbekiston oldiga qo'ygan islohotlar siyosati va umuman ijtimoiy kayfiyatga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Demakki, O'zbekiston o'zining global reputatsiyasini o'zgartirishga bel bog'lagan ekan va dunyo hamjamiyatiga o'zining obro' e'tiboriga befarq emasligini bildirar ekan, demakki O'zbekiston davlatchiligi bilan oldingi ma'muriyat tomonidan hosil qilingan muammolarni tan olishi va ularni imkon qadar izchil va tezlik bilan hal qilish yo'lida siyosat olib borishi maqsadga muvofiq. Demak, mana bu nuqtai nazardan ham O'zbekistonning tashqi dunyodagi fuqarolar muammolarini tan olishi va ularga yechim izlashi davlat siyosatining bir jiddiy yo'nalishi bo'lib qolishi kerak. Va uchinchisi, va men nazarimda eng asosiy nuqta deb aytishim mumkin, bu davlatning ichki siyosatdagi legitimligi, ya'ni jamiyatning, odamlarning hokimiyatga bo'lgan ishonchi. Agar e'tibor bersak, birinchi va ikkinchi marta tashqi dunyodagi, aynan Suriya va Iroqdagi fuqarolar O'zbekistonga qaytarilganda hokimiyatga bo'lgan ishonch darajasi misli ko'rilmagan darajada bir ortdi. Ya'ni jamiyat hokimiyatga samimiyligiga va islohotlarga jiddiy bir darajada ishonch bildirdi. Demakki, legitimlik, hokimiyatga bo'lgan ishonch bu juda ham muhim bir nuqta. Va O'zbekiston hokimiyati tashqi dunyodagi mana shu masalada Suriyadagi ayollar va bolalarni qaytarish siyosatini agar amalga oshirsa, bu davlatning tashqi dunyoda reputatsiyasiga va ichki siyosatda esa uning legitimligiga jiddiy ijobiy ta'sir qiladi. Va o'ylaymanki, O'zbekiston hokimiyati mana bu ishlarda, mana bunday jiddiy masalalarda ikkilanishi yoki sustkashlikka yo'l qo'yishi kerak emas.